60%, 50% 50% o'tsa bo'lsam bo'ldi. Bo'ladi, 50% bo'lsam bo'ladi. Rahmat, ag'a, zo'r. Shunda rahmat, ag'a, siz ham salomat bo'ling, yaxshi. O'rbekan, Xorazm Texga kelsangiz, bank xizmatlari o'zlarimizda iston bergandan keyin qaysi bankka murojaat etadi bu bank xizmatlari? Ne gap so'z? Shuni bir aytib o'taylik. Avvalambor, assalomu alaykum, Xorazm O'rta xizmat a'lochilari. Yana biza bugun Remo bilan shu banklar haqida ma'lumot beramiz dedik. Ya'ni bizada o'tiribdi asosan Asaka bank, Turan bank, Apex bank o'tiribdi, Milliy bank bor. Bundan tashqari biza yana Infin bank, Capital bank, shular bilan hamkorlikda ishlab turibmiz. Remo. Endilikda yurtdoshlar ko'pchilik kommentariyada yozibdi, sug'urtani chiqib oladi deb yozibdi. Ha, sug'urta masalasi. Sug'urta masalasini ham yozibdi. Shuni ham aytib o'ting. Ya'ni sug'urta masalasi asosan Onix, Tracker, Damas, Labo avtomobillarida 0% kreditlar bo'lib turibdi. Ava. Asosan Onix Tracker oldindan hozir endi yengillik bo'ldi-ku. Ava, yengillik. 20%, 30%, 40%, 50% va undan tashqari to'lovlarni qilib, qolgan 0% dan xarid qilsangiz mumkin, yurtdoshlar. Avtomobillarimiz tayyor. Kelasizlar, minib ketaverasizlar. 50% dan yuqori bo'lgan bo'lsa, Sug'urta yengillik bo'ladimi? Sug'urtada 0 bo'ladi. Ha, 0. Ava. Zo'r. 50% yoki undan yuqori bo'lgan bo'lsa. Ha, 50, masalan, 55%mi, 60%mi, 50% 50% o'tsa bo'lsam bo'ldi. bo'ladi, 50% bo'lsam bo'ladi. Rahmat, ag'a, zo'r, gap yo'q, salomat bo'lasiz. Ha, shunda rahmat, ag'a, siz ham salomat bo'ling, yaxshi. Zo'r ish etdingiz lekin, zo'r. Shunda 50% dan yuqori bo'ladigan bo'lsa, 0% sug'urta pul olinmaydi, to'g'rimi? Ava. Hozir chiqarsak bo'ladimi? Hozir chiqarib beraylikmi? Chiqaring, chiqaring. Bo'ldi. Bo'ldi, chiqaramiz yana. Siz ham tayyormisiz? Chiqaraylikmi videoni? Bo'ldi. Obunachilar, yurtdoshlar, ko'rib turganlaringizdek, Xorazm Avtotex xizmat salonida savdo jarayoni qizg'in bo'lib turibdi. Bir laykni bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirsangizlar, kommentariya plyus belgisini qoldirsangizlar, sizlarga to'liqroq ma'lumot tashlab beradilar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.